Assalomu alaykum. Tumanimiz hayotida ro'y berayotgan muhim voqealar tafsiloti bilan efirda Zamin informatsion dasturi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi tomonidan amaliy yordam ko'rsatish maqsadida Amudaryo tumanidagi fuqarolar yig'inlari faoliyati o'rganildi. Dastlabki lavhamiz shu xususida. Yurtimizda azal-azaldan mahalla institutiga jamiyatning eng asosiy bo'g'inlaridan biri sifatida qarab kelinadi. Mahallani ota-bobolarimiz bejizga vatan ichra kichik vatan deb atashmagan. Chunki insonning vatanga bo'lgan muhabbati avvalo o'z oilasini, so'ngra o'z mahallasi, qo'ni-qo'shnilarini sevish, himoya qilish, ularning xizmatiga doimo tayyor turishdan boshlanadi. Inson mahallada unib o'sadi, kamol topadi. Shu sababli ham yildan yilga jamiyatda mahalla institutining nufuzi va ahamiyatini yanada oshirishga, mahallani eng xavfsiz va obod hududga aylantirishga, mahallada yashovchi insonlarning tinch, farovon hayot kechirishlariga katta e'tibor qaratilib, barcha shart-sharoitlar yaratilmoqda. Mamlakatimizda mahalla va oila instituti faoliyatini yanada takomillashtirish, oilani, ayniqsa xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida tashkil qilingan Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi va uning joylardagi bo'linmalari tomonidan samarali ishlar qilinmoqda. Xususan, joriy yilning 12-may sanasida Qoraqalpog'iston Respublikasi Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirining birinchi o'rinbosari Maryam Ahmedova boshchiligida ishchi guruh tumanimizga fuqarolar yig'inlari va mas'ul xodimlar faoliyati o'rganish va ularga uslubiy amaliy ko'maklashish maqsadida tashrif buyurdi. Mas'ullar 3 ta kichik guruhlarga bo'lingan holda o'rganish ishlarini olib bordilar. Xususan, Qoraqalpog'iston Respublikasi Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi huquq targ'ibot masalalari bo'yicha bo'lim boshlig'i Yemjar Mamutov va Amudaryo tuman Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi obodonlashtirish, tomorqa va tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha bosh mutaxassis Otabek Ibrohimovlar boshchiligida 1-guruh tumanimizdagi To'lqin va Choykol ovullari, Qipchoq shaharchasi hamda Daryo bo'yi, Beshtom, Go'zor mahallalarida bo'lib, hududlardagi fuqarolar yig'inlari faoliyatini o'rgandilar. Shuningdek, Qoraqalpog'iston Respublikasi Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi Xotin-qizlar ijtimoiy-siyosiy faolligini oshirish bo'limi boshlig'i Elza Ibrohimova hamda tuman Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'ining 1-o'rinbosari Muqaddas Beknazarovalar ishtirokida 2-guruh O'rtaqala va Qilichboy ovullari, Durunki, Boyovul, Do'stlik, Ayoqchi mahallalarining fuqarolar yig'inlarida o'rganishni davom ettirdilar. Qolaversa, Qoraqalpog'iston Respublikasi Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirining 1-o'rinbosari Maryam Ahmedova hamda tuman Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'lim boshlig'i Alisher Yo'ldashevlar ishtirokida 3-guruh ham tumandagi ovul va mahalla fuqarolar yig'inlarida bo'lib, hududlarda soha mas'ullari tomonidan olib borilayotgan ishlar bilan yaqindan tanishdilar. Jumladan, mutasaddi rahbarlar tumandagi Kuyuk Ko'pir va Bobur ovullari, shuningdek Qizilcholi va Arnaboyi mahallalaridagi fuqarolar yig'inlari mas'ullarining ish faoliyatini yaqindan o'rganishdi hamda faoliyatini yanada takomillashtirish yuzasidan o'zlarining taklif va tavsiyalarini berdi. Ishchi guruh vakillari fuqarolar yig'inlari joylashgan binolarning ahvoli, xonalari, kompyuter jamlanmalari, telefon tarmog'i, mebel va internetlar bilan ta'minlanganligi, binoning tashqi ko'rinishi, xonalarning ko'rgazmali materiallar bilan ta'minlanganligi va ularning sifati bilan yaqindan tanishdilar. Tumanlardagi barcha mahalla fuqarolar yig'inlarining faoliyatini o'rganish hamda mahalla xodimlariga yaqindan uslubiy tavsiyalar berish bo'yicha Qoraqalpog'iston Respublikasi Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligining ishchi guruhi mana bugun tumanimizga kelib o'z ishini olib bordi. Albatta, mahallalarda mahallalarni o'rganishda 23 banddan iborat savolnoma asosida o'rganildi. Tumanimizdagi 16 ta mahalla fuqarolar yig'inlari o'rganildi. Albatta, kamchiliklar yo'q emas. Kamchiliklar ustida ko'proq ishlashimiz hamda ularni bartaraf qilish bo'yicha mahalla xodimlariga o'z amaliy tavsiyalarimiz bilan birgalikda ko'maklashishimiz zarur deb o'ylayman.
fuqarolar yig'inining asosiy faoliyat yo'nalishlari bo'yicha komissiyalar, jamoatchilik tuzilmalarining shakllantirilganligi, ularning sifat tarkibi, fuqarolar yig'inida mahalliy sharoitga mos yo'l xaritasining ishlab chiqilganligi, rais va uning o'rinbosarlarining oylik, haftalik va kunlik ish rejalari mavjudligi, murojaatlar bilan ishlash holati ham ishchi guruh tomonidan o'rganildi. O'rganishlar natijasida aniqlangan xato va kamchiliklar yuzasidan mahalla fuqarolar yig'ini raisi va xodimlariga tegishli ko'rsatmalar va tavsiyalar berildi. Ishchi guruh a'zolari mahallada yashovchi keksalar, kam ta'minlangan, ehtiyojmand, ijtimoiy himoyaga muhtoj, boquvchisini yo'qotgan oilalar bilan ishlash borasida amalga oshirilayotgan ishlarga ham alohida e'tibor qaratdilar. Aholining oilaviy sharoiti, muammolari bilan tanishib, ularga hozirgi karantin davrida amaliy yordam ko'rsatish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlarga ham to'xtalishdi. Shuningdek, notinch va noqobil oilalar bilan ishlash holati, og'ir turmush sharoitida yashovchi ayollarning oilaviy ahvolining to'liq o'rganilganligi, og'ir turmushdan chiqarish bo'yicha belgilangan choralar hamda bajarilgan amaliy ishlarga ham alohida e'tibor qaratildi. Qolaversa, har bir mahallada obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida olib borilgan ishlar ishchi guruh vakillari e'tibori markazida bo'ldi. Mahallalarning bahorgi mavsumda obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish holati, oilalarning o'z tomorqalaridan unumli foydalanish holati bilan tanishildi. Shu bilan birga mahallani eng xavfsiz hududga aylantirish, jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olish bo'yicha amalga oshirilayotgan profilaktik tadbirlar natijalari ham ko'rib chiqildi. Butun mamlakatimizda bo'lgani kabi, Amudaryo tumanida ham qurilish va bunyodkorlik ishlari yuqori sur'atlarda davom etmoqda. Navbatdagi loyihamiz tumanimizda joriy yilda foydalanishga topshirilishi rejalashtirilayotgan obyektlarda qurilish ishlarining borishi xususida. Barchamizga ma'lumki, karantin cheklovlari natijasida butun mamlakatimizda barcha sohalar qatorida qurilish sohasidagi ishlar ham ma'lum darajada to'xtatildi. Ammo yurtimizdagi epidemiologik vaziyat tobora yaxshilanib borayotgani Respublika maxsus komissiyasi va maxsus shtabning 2020 yil 14-apreldagi qo'shma yig'ilish qaroriga asosan qurilish ishlarini davom ettirishga ruxsat berildi. Shunga ko'ra tumanimizdagi ham yirik qurilish inshootlaridagi ishlar davom ettirilmoqda. Qurilish ishlarida xodimlarning sanitariya va gigiyena qoidalariga to'liq rioya qilishlari ta'minlangan. Ayni paytda Yangobod va Gulzor mahallalarining har birida 5 obyektdan ko'p qavatli uy-joylar, O'rtaqala ovulidagi Yusufxo'ja aholi punktida ichimlik suv tarmoqlari, sanitariya-epidemiologiya osoyishtalik markazi ombori, Qipchoq ovuli hududida 20 sonli maktabgacha ta'lim muassasasi va Toshyob ovuli hududidagi 13 sonli maktabgacha ta'lim muassasalari, shuningdek 2019 yildan bu yilga o'tgan Gulzor mahallasidagi namunaviy uy-joylar qurilishi davom etmoqda. Ayni paytda qurilish xizmat va Amudaryo maxsus qurilish mas'uliyati cheklangan jamiyatlari pudratchi tashkilotlari tomonidan 2019 yildan bu yilga o'tgan Gulzor mahallasidagi namunaviy uy-joylar qurilishida ish yuqori sur'atlarda tashkil qilingan. Obyektlardagi qurilish ishlari qurilish pudrat tashkiloti tomonidan qonunchilik hujjatlarida belgilangan tartibda amalga oshirilyapti. Qurilish montaj ishlarini amalga oshirishning barcha bosqichlarida shaharsozlik normalari va qoidalariga rioya etilishi yuzasidan nazorat o'rnatilgan. Tuman mahalla byudjeti hisobidan barpo qilinayotgan xotira maydonida ham qurilish ishlari avjida. Ajdodlarning xotirasini e'zozlash, ularni yod etib turish uchun sharoit yaratish, yosh avlod qalbida yurt uchun fido bo'lgan insonlarga ehtirom va vatanparvarlik tuyg'ularini mustahkamlash maqsadida barpo etilayotgan mazkur maydon kelgusida tumanimiz aholisi uchun o'ziga xos ziyorat majmuasi bo'lishi kutilmoqda. Tuman hokimining qarori asosida Olmazor mahallasi hududida 1 gektarlik maydonda qad rostlayotgan majmuada Amudaryo SKB mas'uliyati cheklangan jamiyati quruvchilari mehnat qilmoqda. Xotira maydonini barpo etish uchun mahalliy byudjet hisobidan 3 milliard so'mdan ortiq mablag' ajratildi. Zamonaviy maydonda Motamsaro ona haykali qad rostlagan bo'lib, ayni paytda pardozlash ishlari boshlangan. Undan tashqari zamonaviy arxitektura va me'morlik an'analarini mujassam etgan keng ayvon barpo etilib, maxsus xotira kitoblari joylashtiriladi. Ushbu kitoblarga 2. Jahon urushida halok bo'lgan amudaryoliklarning ism-familiyalari bitiladi. Maydonga yanada ko'rik bag'ishlash uchun
ikkita favvora o'rnatilib, manzarali daraxtlar, turfa xil anvoyi gullar ko'chiriladi. Yangidan barpo etilayotgan zamonaviy qiyofadagi xotira maydoni tumanimizga yanada ko'rk bag'ishlaydi va ajdodlar xotirasi mangu muhrlangan fayzli maskanga aylanadi. Amalga oshirilayotgan qurilish va bunyodkorlik ishlari tumanimizni zamonaviy qiyofaga keltirish, ko'rkiga ko'rk qo'shish va aholi farovon turmush kechirishi uchun qulaylik yaratish kabi ezgu maqsadlarga xizmat qiladi. Karantin sharoitida aholini qishloq xo'jaligi mahsulotlari bilan uzluksiz ta'minlash maqsadida tumanimiz dehqon va fermerlari yerdan mo'l hosil yetishtirish yo'lida fidoilik bilan mehnat qilishmoqda. Navbatdagi loyihamiz shu xususida. Pandemiya davridagi karantin sababli yuzaga kelishi mumkin bo'lgan oziq-ovqat taqchilligining oldini olish maqsadida tumanimizda g'alla parvarishiga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Hosil mo'l bo'lishini ta'minlash maqsadida barcha agrotexnik tadbirlar o'z vaqtida bajarilmoqda. Tumanimiz hududidagi dalalarni kezgan kishi boshoqlari bo'liq, durkun rivojlanayotgan bug'doyzorlarni ko'rib, ko'ngli yuksaladi. Boisi ana shu yetishtirilayotgan hosil yaqin kunlar ichida el dasturxoniga totli non bo'lib keladi. Ha, bu yil rizqimiz mo'l bo'lishi kutilmoqda. Dalalardagi bug'doyzorlar shundan darak bermoqda. Qanglo ovulidagi Bekzod G'anisher fermer xo'jaligida o'tgan yil kuzda 2020-yil hosili uchun 13 gektar yerga bug'doy ekilgan edi. Bu tekis unib chiqqan nihollar agrotexnika qoidalariga muvofiq parvarish qilindi. Shu kungacha bug'doy maysalari 4 marta oziqlantirildi va zararli hasharotlarga qarshi ishlov berildi. Ayniqsa Hamron Nurullayev tarbiyalayotgan bug'doyzorlarda ekin rivoji juda yaxshi. Boshoqlari bo'liq, poyalari tekis, yashnab turgan bug'doyzor ertangi rizqimiz mo'l ko'l bo'lishidan dalolat bermoqda. Xo'jalikda ayni kunlarda bug'doy parvarishiga alohida e'tibor qaratilayotir. 13 gektar bug'doyzorlardan qirmizi bug'doy donlari xirmonga to'kiladigan kunlar esa juda yaqin. Shu sababli xo'jalik ishchilari yaqinlashib kelayotgan bug'doy o'rim yig'imi mavsumiga hozirdanoq puxta hozirlik ko'rishmoqda. O'tgan yili 13 gektar bug'doyzordan 35 sentnerdan hosil yig'ishtirib olingan edi. Bu yilga ko'zlanayotgan marra esa undan ancha yuqori. Fermer xo'jaligida 58 gektar paxta maydoni ham mavjud bo'lib, 30 ijarachiga shartnoma asosida bo'lib berilgan. Ularning kuchi bilan barcha ekinlardan ko'zlanganday hosil olinayotgani uchun xo'jalik moddiy texnik bazasi mustahkamlanib, dehqonchilik ishlarida ishlatiladigan zarur texnikalarni sotib olishdi. Qilichboy ovulida istiqomat qiluvchi Erkaboy Arizmatov oilasi ham el dasturxoni to'kin sochilligi uchun munosib hissa qo'shayotganlardan. Ularning 34 sotixlik tomorqasining yarmi bog' olma, anor, nok, urik, uzum, anjir kabi mevali daraxtlarning ham ertapishar ham kuzgi navlari bor. Oiladagilar may oyi oxiridan to bahorgacha o'zlari yetishtirgan xushta'm mevalar, polis ekinlari, sabzavotlar bilan o'z-o'zini to'la ta'minlabgina qolmay, ortganini bozorga olib chiqib sotib, ehtiyojlarga ishlatadilar. Bog'da mevali daraxtlar tagiga ekilgan beda har yili 6 marta o'rib olinib, chorva uchun qishga zaxira olib qo'yiladi. Mana shu 34 sotik yerim bor, 20 sotik yerni bog' etib qo'yibman. Mana u ertagi olmalar bor, nashotlar bor. Qishqi olma nashotlarim bor, hammasini o'z minnatim bilan qilib qarab yuribman. Bog'alardan ovushqanini dehqon bozorga olib sotamiz. Pulni bog'alarga joy savatirman, kiyim kechak bo'ladi. Xullas shu bozorga oboramiz ovushqi bo'yicha meva-chevalarimiz. Ertagi eriklarim bor, kechki eriklar bor, qoq bo'ladigan qishimdan uni sotamiz. Men 20-25 yildan beri bog'vonchilik qilaman. O'zim sog'aman, o'zim yetishtiraman hammasini. Ağalı tuğalların toy mereke verse olağa bereme alma yüzümüm var, almam var, yerdeki keçki yüzümlerim var. Toy mereke verse şula ağalı tuğallarıma şundan önce bereme. Hozirgi kunda ularning tomorqasidan piyoz bozorga chiqarilyapti. Bodring, pomidor, bulg'or qalampiri, kartoshka bir tekis kulga kirdi. Qovoq, qovun tarvuz rivoji ham yaxshi. Erkaboy Avazmatov va ayoli ta'lim faxrisi Dilbar Otajonova hamda ularning o'g'illari, kelinlari karantin davrini tomorqasida o'tkazib, ekinlardan mo'l hosil olishga harakat qilishmoqda. Tomorqa qon foyda ekanligini o'z mehnatlari orqali isbotlashmoqda. Pillachilik qadim-qadimdan 7 xazinaning biri hisoblanib kelingan.
Bu daromadli sohaga tumanimizda ham jiddi e'tibor qaratilish sababli har yili mol hosil olinadi. Joriy yilda ham ipak qurti boqish ishlari tizimli ravishda yo'lga qo'yildi. Navbatdagi lohamiz shu xususida. Har yilgi rejalarni ortig'i bilan ado etib kelayotgan amudaryolik pillakorlar bu yilgi mavsumni ham mo'l hosil umidi bilan boshlab yuborishdi. Mana bu tutzordagi daraxtlar oralig'ida ekilgan ekinlarning rivojini ko'rib, ham peshona teri evaziga mo'l hosil yetishtirayotgan, ham ipak qurti boqishdek mashaqqatli ishning uddasidan chiqayotgan mehnatkash insonlarga ko'nglingizda hurmat, ehtirom uyg'onishi tabiiy. Erkin Rasulov rahbarligidagi fermer xo'jaligi hududidagi bu manzara barq urib rivojlangan tutsor bog' ko'rgan ko'zni quvnatadi. Aytish joizki, 7-10 may kunlari oralig'ida tumanimizning turli hududlarida tashkil etilgan 16 ta inkubatoriyalarda 3768 quti xorijiy navli ipak qurti urug'lari jonlantirilib, 1492 nafar kasanachilarga va 266 ta fermer xo'jaliklariga tarqatildi. Mavsum boshida pillakorlarga har bir quti ipak qurti uchun 240 ming so'mdan bonay pul berildi. Hosil yig'ishtirilib olingach topshirilgan har kilogram pilla uchun 20400 so'mdan haq to'lanishi rejalashtirilgan. Hozir parvarish qilinayotgan ipak qurtlari 2 yoshida. Pillakorlar uchun kunni kun, tunni tun demay mehnat qiladigan kunlar boshlanyapti. Boisi ipak qurtlari kun o'tgani ulg'aygani sayin ozuqaga, ya'ni tut bargiga ko'proq ehtiyoj seza boshlaydi. Mavsum davomida ozuqa taqchilligi yuz bermasligi uchun tumanimizda tut plantatsiyalari tobora kengaytirilmoqda. Mavjud tut daraxtlari sifatli parvarish qilinib, mo'l ipak qurtlari ozuqa bazasi yaratilmoqda. Bu yil ko'klamda ham 343 ming dona tut ko'chatlari yangidan ekildi va 50 gektarga yaqin maydonda yangi tutzorlar barpo etildi. Avvalgi yillarda tut ko'chatlari dala chetlariga, ariqlar bo'ylariga ekilgan bo'lsa, keyingi yillarda gektarlab ekish yo'lga qo'yildi. Buning afzalligi ko'p. Gektarlab ekilgan niholni parvarishlash, qator oralarni yumshatish, oziqlantirish oson bo'ladi va daraxtlar mahsuldor bo'ladi. Qolaversa, pillakorlarga tut ko'chatlari ekilgan maydonlar boqayotgan ipak qurti miqdoriga qarab bo'lib berilgach, manfaatdorligi ortadi. Ya'ni tutlar oralariga turli ekinlar ekib hosil olishadi va qo'shimcha daromadga ega bo'lishadi. Qilchboy ovulining Xizr eli mahallasida istiqomat qiluvchi Rohatoy Qurbonovaning asl kasbi pillachilik agronomi. Kasbini ado etish bilan cheklanmay, o'z uyida har yili bir quti ipak qurtini parvarishlab, rejadagidan ziyod va sifatli pilla yetishtiradi. U bu yil ham bir quti ipak qurti boqayapti. Bu ishda unga turmush o'rtog'i, o'g'li, qizi yordam beryapti. Sababi tutzordan barg olib kelish, bir tekis qilib qurtlarga solish, qurt boqilayotgan xona haroratini bir maromda saqlash lozim. Hozir Rohatoy Qurbon va parvarishlayotgan ipak qurtlari tez rivojlanmoqda va 3 yoshiga kirish arafasida. Ayni paytda ipak qurtlari bir maromda oziqlanmoqda. Xonadagi harorat va namlikning bir me'yorda saqlanishiga ham alohida e'tibor berilmoqda. Tajribali pillakor ko'zlayotgan marra esa yuksak. Tumanimizda muhim tarmoqlardan biri hisoblanmish pillachilikning yuqori hosil yetishtirish va mo'l daromad olish yo'lidagi ishlar tobora qizg'in tus olmoqda. Ramazon oyida xalqimiz yaqinlari holidan xabar olish hamda muhtojlarga yordam ko'rsatish ishlariga har qachongidan ham ko'proq e'tibor qaratadilar. Navbatdagi lohamiz shu mavzuda. Xotira avlodlarni avlodlar bilan bog'lab turuvchi ma'naviy ko'prikdir. Shu tufayli ham bu yorug' kunlarga qanday, nimaning hisobiga erishganimizni, bu yo'lda qanday azob-uqubatlar va yo'qotishlar, kurashlar bo'lganini, qancha-qancha odamlar jonini qurbon qilganini anglaymiz. Istiqdildan his qilamiz. Tinch farovon hayotimizning qadrini anglab yetamiz. Odatda fidoiyliklar, qahramonliklar haqida gapirganda, ko'pincha ko'z o'ngimizda urush manzaralari, sellay yog'ilayotgan o'qlar ostida olg'a intilayotgan, dushman bilan jonini ayamay kurashayotgan askarlar namoyon bo'ladi. Aslida hayotimizda tinchlik, osudalik mangu barqaror bo'lmog'i, el-yurt omonligi, xavf-xatarlardan xoli bo'lmog'i uchun o'z halovatidan kechib mehnat qilayotganlar hamma davrlarda ham bor.
Bunga tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi 4-kasbiylashtirilgan yong'in qutqaruv qismida yong'in o'chiruvchi bo'lib, fidoilik bilan xizmat qilgan, o'z vazifasini bajarish jarayonida qahramonona halok bo'lgan qipchoqlik Soliboy Qurbonboyevni misol qilib ko'rsatish o'rinli bo'ladi. Xotira va qadrlash kuni munosabati bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari podpolkovnik Mahmud Seydullayev, tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi boshlig'i podpolkovnik Hamro Matyoqubov va bir guruh kasbdoshlari Qarg'ali bobo qabristonidagi Soliboy Qurbonboyevning qabrini ziyorat qilib, xotirasiga Qur'on tilovat qildilar. Qabri atrofida obodonlashtirish ishlarini olib bordilar. Soliboy Qurbonboyev 1973-yilda Qipchoq ovuli hududidagi 75-sonli maktabning 1-sinfiga o'qishga borgan. 1983-yilda maktabni tugatgach, 1984-1986-yillarda harbiy xizmat burchini o'tagan. 1987-yilda Toshkent qishloq xo'jalik texnikumining agronomiya fakultetiga o'qishga kirib, 1989-yilda muvaffaqiyatli tugatgan. Soliboy Qurbonboyev mehnat faoliyatini Agromashtrans korxonasida traktorchilik qilishdan boshlagan edi. 2003-yildan 2009-yilgacha tuman 4-sonli kasbiylashtirilgan yong'in qutqaruv qismida yong'in o'chiruvchi bo'lib, o'z xizmat vazifasini sidqidildan ado etgan. 2019-yilning 30-avgustida Qilichboy ovulidagi fermer xo'jaliklaridan birining molxonasida bexosdan kelib chiqqan yong'in uning hayotiga nuqta qo'ydi. Yong'inni o'chirish chog'ida u talofat ko'payib, alanga kuchayib ketmasligi, boshqa insonlar jabr ko'rmasligi uchun juda astoydil harakat qildi. Qismning fidoi xizmatchisi bu tilsiz yovni bartaraf etishda baxtsiz hodisa sabab hayotini xavf ostida qoldirib, qattiq jarohatlandi va hayotdan ko'z yumdi. Soliboy Qurbonboyev yurtimizning bir fidoi o'g'loni sifatida ibratli umr kechirdi va o'zidan yorqin xotiralar qoldirdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi va tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi mas'ullari marhumning xonadonida bo'lib, oila a'zolari holidan xabar oldilar. Bu insonning ishlarini bugungi kunda katta o'g'il G'ayrat Qurbonboyev davom ettirmoqda. 3 nafar farzandni elga naf tegadigan, xizmatga shay qilib tarbiyalagan Soliboy Qurbonboyevning xotirasi o'chmaydi. Tirigida amalga oshirgan ezgu ishlarida yashaydi. Buni bayram munosabati bilan uning oilasidan xabar olishga kelgan kasbdoshlari ham qayta-qayta ta'kidlashdi. Farzandlarga shunday mard, jasur otasi bilan bir umr faxrlanib yashashlari lozimligini uqtirdilar. Xonadon egalari ushbu tashrifdan nihoyatda mamnun bo'ldilar va sobiq kasbdoshining xotirasiga hurmat ko'rsatib, kelgan mas'ullarga, kasbdoshlarga minnatdorchilik bildirdilar. Ramazon oyida har qachongidan ham ko'p ezgu amallar bajariladi. Moliyaviy ibodatlar amalga oshiriladi. Jumladan bu oyda mehr-muruvvat, xayr-saxovat ishlari yanada rivoj oladi. Kishilar bu oyda boshqa oydagilarga qaraganda saxovatpeshalikni ko'proq namoyish qilib, beva bechoralar, miskin va kambag'allar holidan xabar olib, jamiyatning bu toifasiga ham alohida e'tibor berilishini ta'minlaydilar. Qaysi jamiyatda beva bechoralar, kambag'al va miskinlar, zaif kishilar holidan xabar olinib, ularning moddiy va ma'naviy ta'minoti bekamu ko'z qilinar ekan, o'sha jamiyatning tinchligi bardavom bo'ladi. Iqtisodi va boshqa sohalari rivoj topadi. Zero, o'sha bechora hol kishilar yaxshilik qilgan shaxs yoki tashkilot haqqiga duo qiladi. Bu duo Alloh dargohida qabul qilinadi. Muqaddas islom dinida musulmon kishi o'zi yashab turgan jamiyatdagi barcha insonlarga naf keltirishga, ulardan zararni daf qilishga undaladi. Chunki insonlarga yaxshilik qilish ikki dunyo saodatiga olib boruvchi yo'llardan biridir. Muborak Ramazon kunlari muhtojlarga mehr-oqibat, xayr-saxovat ko'rsatish xalqimizga xos fazilatdandir. Bunday ezgu tushunchalar ayniqsa sinovli kunlarda saxovat pesha tadbirkorlarimiz tomonidan ehtiyojmand oilalardan xabar olinib, ularga yordam qo'lini cho'zish yanada keng qulochaymoqda. Bir oilaning yagona boquvchisi hisoblangan Mang'it shahrining Olmazor mahallasida istiqomat qiluvchi Nasiba Gayipova sog'ligida muammolar kelib chiqqach, 2 nafar voyaga yetmagan farzandi ta'minotiga biroz qiynalib qoldi. Uning oilasiga tuman hokimi homiyligida oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berildi. O'ylam shu prezidentimizga rahmat, shu domkomlarimizga mahalladan yordam etyotir bizlarga, shu bilan chiqib ketdik, ularga yordam etib ketyotir, rahmat, barakat topsin. Xudodan qaytsin, bizlardan qaytmas. Ikkita farzandim bor,
Hani şu karantina ayında hiç iş nersege muhtaç etmeden ben nerseden yardım etti atır. Bereket tapsına bak terek edem ben şun çekume gitti atır. Rahmetten ben sıkadem. Sıkadem rahmetteki. Hekimiyetten hem ki bir yardım etti atır o köylerim sıkadem rahmet. Bers bala çağısına kaysın rahatını görsün emmesi. Rahmet. Kuchli shamol tomining shiferini uchirib ketgani uchun qayta ta'mirlab berildi. Shuningdek, pandemiya davrida vaqtincha ishsiz qolgan Yangibog' ko'chasida yashovchi Dilmurod Bobojonovning, Furqat ko'chasida yashovchi boquvchisini yo'qotgan Gulbahor Abdullayevaning xonadonlariga ham homiylar oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazib berishdi. Saxovat, mehr-muruvvat kabi hayotbaxsh qadriyatlarimiz bugungidek sinovli kunlarda yana ham yaqqol namoyon bo'lmoqda. Sizning e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Yangiliklarimizni tezkor xabarlar dasturida hamda ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.